Keyingi paytlarda tibbiyot tizimi xodimiga bepisand munosabatda bo'lish, ularga nisbatan noqonuniy xatti-harakatlarni amalga oshirish holatlari tez-tez ko'zga tashlanmoqda. Ayniqsa bunday holatlar internet tarmoqlarida keng tarqalib, faol muhokama qilinayotgani sir emas. Sababi ayni yo'nalishda huquqiy javobgarlikka tortish masalasida bo'shliq mavjud edi. Bu esa turli anglashilmovchiliklarga sabab bo'lib kelayotgandi. Oxirgi paytlarda shoshilinch tez tibbiy yordamga bo'lgan murojaatlar soni ortib bormoqda. Bizning respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazimizga bir sutka davomida 800 dan ortiq bemorlar murojaat qilishadi. Shundan 200 dan ortiq nafar bemorlar kasalxonaga yotqiziladi. Oxirgi vaqtlarda mana shu tez tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan bemor qarindoshlari tomonidan shifokorlarga, tibbiyot xodimlariga nisbatan tajovuzkorlik holatlari juda ham ko'p bo'lmoqda. Mana shularga misol qilgan holda yaqin kunlarda bizning travmatologiya travm punktimizga qabul bo'limiga bemor murojaat qilgan, vrach boshqa bemorga qarab turgan paytida uni qarindosh urug'lari tomonidan balonovi gazda zarar yetkazuvchi dori vositalarini sepgan. Bu esa o'z vaqtida mana shu joyda xizmat qilayotgan tibbiyot hamshirasi va vrachga zarar yetgan. Mana shu holat bo'yicha hozir tergov ishlari olib borilmoqda. Tibbiyot xodimining faoliyatiga to'sqinlik qilganligi uchun ma'muriy javobgarlikni belgilash haqidagi qonun joriy yilning 27 mart kuni prezidentimiz tomonidan imzolangan ushbu huquqiy hujjat bilan soha vakillari faoliyatiga to'sqinlik qilish yoki shu maqsadda tibbiyot xodimiga turli shaklda qonunga xilof ravishda ta'sir o'tkazganligi uchun ma'muriy javobgarlik belgilandi. Mazkur o'zgarishlarni keng jamoatchilikka yetkazish va yangi huquqiy me'yorning mazmun mohiyati bilan yaqindan tanishtirish maqsadida bir guruh sudyalar poytaxtimizdagi qator tibbiyot muassasalarida bo'ldilar. Masalan, ichki ishlar xodimlarining huquqlarini kafolatlanganligi yoki boshqa xodimlarni o'sha qonuniy faoliyatiga ta'sir ko'rsatganligi uchun javobgarlik bor. Ular chunki bevosita fuqarolar bilan ishlaydi, lekin tibbiy muassasa xodimlari ham haqiqatda bugungi kunda ancha murakkab bo'lgan sohada, murakkab bir vaziyatda fuqarolarimiz bilan ishlayotibdi. Chunki shifokorning oldiga kelgan kasal yoki kasalni yaqinlari har qanday holatda o'zini maqsadiga erishishni xohlaydi. Har qanday bir vaziyatda shifokorlarimiz tomonidan to'g'ri tushuntirilgan holatlarni ham noto'g'ri talqin qilish, ularga nisbatan salbiy munosabatda bo'lish holatlarini ko'p kuzatamiz. Bu holatlar o'z-o'zidan o'sha tibbiy soha vakillarini o'zini harakatlarini o'zini qonuniy faoliyatini emin-erkin amalga oshirishiga ta'sir qilyotibdi. Ular to'g'ri ma'noda ayrim holatlarda qo'rqib qoladi. Bir bemor orqasidan 10 ta yaqin qarindoshi kelib, to'polon janjal qilsa, o'z-o'zidan shifokorga bu salbiy ta'sir qiladi. Kun davomida kerak bo'lsa, mazkur holatdan chiqa olmay turadi. Sudyalarimiz vaqtlarini, kunlarini ajratgan holda tibbiyot xodimlarini ish joyiga kelgan holda ular bilan suhbatlashmoqda. Ya'ni, ularga o'zlarini haq-huquqlari tibbiyot xodimlarining faoliyatiga oid bo'lgan qonunlar va kiritilayotgan yangi o'zgarishlar haqida tushuntirishlar berib o'tishmoqda. Endi bu qonun qabul qilinishidan maqsad nima? Maqsad mana bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda bekita olmaymiz tibbiy xodimlarning faoliyatiga to'sqinlik qilish, ularni kerak bo'lsa olib borilayotgan faoliyatida ularga qarshilik ko'rsatish orqali ularga qanday bir salbiy ma'noda ta'sir o'tkazishlar holatlarni barchalaringiz ko'rib turibsizlar. Bundan mazkur muassasada ham xoli emas. Bu yerda ham har qanday holatlar kuzatiladi. Mazkur muassasaning rahbari bilan gaplashganimizda bunaqa holatlar mavjudligini, haqiqatda bu bugungi kundagi bir dolzarb muammo bo'layotganligi haqida aytib o'tdilar. Endi bitta narsa, huquqiy demokratik davlatda faqat huquqlarni berish emas, balki fuqarolarga ma'lum bir majburiyatlarni yuklatishni ham maqsad qiladi. Bu majburiyatlar yuklatish orqali qaysidir soha vakillarini yoki o'sha ijtimoiy munosabatlarda ishtirok etuvchi taraflarni huquqlarini kafolatlaydi, himoya qilishni maqsad qiladi. Albatta, O'zbekiston Respublikasining 27 mart 2023 yildagi 827 sonli qonuni bilan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga 197.7 moddasi kiritilib, ushbu moddada tibbiyot xodimlarining qonuniy tibbiy faoliyatiga to'sqinlik qilganligi uchun javobgarlik nazarda tutildi. Ya'ni ushbu modda sanksiyasida jismoniy shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravardan 7 baravargacha, mansabdor shaxslarga 7 baravardan 10 baravargacha jarima yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi qo'llanilishi belgilandi. Umuman faoliyatga to'sqinlik qilish, haqorat qilish, baqir-chaqir qilish yoki boshqa shaklda to'sqinlik qilish ushbu modda bilan demak malakalanib
Keyinchalik shu modda bilan javobgarlik belgilandi. Qarshi tibbiyot muassasasini moddiy boyliklarga zarar ko'rsatsa ham, o'shanda qonunimizda belgilanganmi? Albatta, agar moddiy zarar ko'rsatadigan bo'lsa, u boshqa modda bilan. Albatta. Bu ham o'z anaqasini shu moddada to'xtatmoqchi. Yo'q, bu faqat tibbiyot xodimini faoliyatiga to'sqinlik qilib ko'rsatish, lekin agar moddiy qimmatliklarga qanaqadir zarar yetkazilgan bo'lsa, bu uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 61 moddasi bor, boshqa moddalar bor, shunda javobgarlik nazarda tutilgan. Endi faqat tibbiyot xodimini faoliyatiga aralashganlik yoki tibbiyot xodimini faoliyatiga to'sqinlik qilganlik, unga nisbatan tan jarohati yetkazganlik holati bo'yicha faqat ma'muriy javobgarlik bilan cheklanishimiz mumkinmi yoki boshqa javobgarlik ham bormi degan savollar tug'ilishi mumkin. Bevosita umumiy normalardan kelib chiqqan holda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 109 moddasidan boshlaydigan bo'lsak, shaxsga qarshi qaratilgan jinoyatlar, ya'ni sog'liqqa qarshi qaratilgan jinoyatlar toifasida 109 modda bor. Og'irlik darajasi bo'yicha o'rtacha tan jarohati og'ir yetkaziladigan bo'lsa, Jinoyat kodeksining 105 moddasi bo'yicha jinoiy javobgarlik keltirib chiqadi. Agar og'ir hayoti uchun xavfli bo'ladigan tan jarohati yetkaziladigan darajada urib, unga qarshilik ko'rsatib, sog'ligiga zarar yetkazadigan bo'lsa, Jinoyat kodeksimizi 104 moddasi bo'yicha jinoiy javobgarlik belgilangan. Hozirgi kunda ko'p bemorlarimiz bizga savol berishadi, nimaga yosh ko'rinish bo'lib, qanaqa bizni qabul qilyapsiz yoki sizning stajingiz qancha vaqt ishlagansiz deb juda ko'p murojaatlar tushadi yoki e'tirozlar juda ko'p tushadi. Shunga biz qanaqa fikr bildirsak bo'ladi? Munosabat bildirishayotganda qabulga kelgan fuqarolarimiz mijoz sifatida o'sha narsani talab qilishga haqqi bor ulari. Avvalambor shifokorning o'zini toifalari belgilangan bo'ladi. Ish joyida sertifikatlar osil qo'yilgan bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar bilmagan bo'lsa, unga tushuntirish berish kerak avvalambor. Mana shu sohada 5 yillik yoki 7 yillik mehnat stajiga egaman. Institutni tugatganimga mana shuncha yil bo'ladi. Faoliyatimda shuncha bemorlarni davolaganman. Misol uchun, o'kishlardan e'tiroz bo'lmagan yoki shunchasi muvaffaqiyatli o'tgan deb tushuntirish bergan dan keyin ham ular tarafdan shaxsiyati tegadigan gaplar bilan gapiradigan bo'lsa, tegishli tartibda ichki ish organlariga yoki muassasa joylashgan prokuratura organlariga ariza bilan murojaat qilinsa, tegishli tartibda o'rganib chiqiladi. Endi ma'muriy javobgarlik oqibatida kelib chiqadigan moddiy hamda ma'naviy zarar undirish to'g'risidagi nizolar albatta bu fuqarolik sudlari tomonidan ko'rib chiqiladi. Endi moddiy zarar nimadan iborat bo'lishi mumkin? Moddiy zarar tan jarohati natijasida yetkazilgan shu tan jarohatini davolanish uchun qilingan xarajatlar yoki kiyimini yirtilishi, telefonni yo'qolishi, boshqalar. Bundan tashqari tibbiyot muassasasiga tegishli bo'lgan tibbiyot uskunalariga yetkazilgan zararlardan iborat bo'lishi mumkin. Ma'naviy zarar esa bu insonning unga yetkazilgan jismoniy zo'riqishlardan kelib chiqib belgilanadi. Albatta bu fuqarolik qonunchiligimizda belgilab bergan. Agar ushbu holatlar takrorlansa, sudga yetkazilgan moddiy hamda ma'naviy zarar undirish to'g'risida murojaat qilishingiz mumkin. Qonunchiligimizda xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilish to'g'risida prezidentimiz qarorlari mavjud bo'lib, ayollarimiz o'zlariga qilingan zo'ravonlik natijasida yetkazilgan moddiy hamda ma'naviy zararlarni undirish to'g'risida ishlar yuzasidan davlat bo'j to'lashdan ozod qilinganlar. Bu ham xotin-qizlarimizga bildirilgan ularning huquqlarini himoya qilish uchun berilgan kafolatlar deb bilamiz. Demak, sudga murojaat qilish uchun avvalambor da'vo ariza tartibida murojaat qilinadi. Keyin yetkazilgan zararning nimalardan iboratligi, ya'ni kasallik varaqalari, davolanganlik to'g'risida qanaqa dori-darmonlar ishlatilganligi, mana shu hujjatlar, keyin shaxsni tasdiqlovchi hujjat ilova qilish mumkin. Bundan tashqari, agar yetkazilgan zarar ma'muriy javobgarlik oqibatida kelib chiqqan bo'lsa, ma'muriy jinoyat ishlari bo'yicha sudning ma'muriy qarorlari ilova qilinadi. Ushlarga qarab asosda fuqarolik sudlari yetkazilgan moddiy hamda ma'naviy zararni ko'rib chiqib, tibbiyot xodimlarimizga yetkazilgan moddiy hamda ma'naviy zararni undirib berish to'g'risida hal qiluv qarori qabul qilishadi. Tibbiyot xodimi o'zini xizmat xonasida xizmat vazifasini amalga oshirish jarayonida unga nisbatan shaxs tomonidan yoki boshqa bir fuqaro tomonidan tan jarohati yetkazilgan taqdirda qanday javobgarlik belgilanishi mumkin? O'rinli savol tug'iladi. Jinoyat kodeksimizning 277 moddasida jamoat joylarida urush, do'pposlash, badanga shikast yetkazish, ya'ni yengil tan jarohati yetkazishni o'zi ham 277 moddasi birinchi qismi bilan jinoiy javobgarlik belgilangan bo'lsa, agar uni faoliyatiga aralashib, xizmat vazifalarini bajarilganligi munosabati bilan unga urib qasddan tan jarohati yetkazadigan bo'lsa, ya'ni xizmat joyida Jinoyat kodeksimiz 277 moddasi 3 qismi bo'yicha, ya'ni guband bilan xizmat vazifasini bajarayotgan shaxsga nisbatan tan jarohati yetkazganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilangan. Bugun biz poytaxtimizda joylashgan bir necha shifoxona, poliklinika va klinikalarga borib, u yerdagi sharoitlarni o'rganib chiqyapmiz. Aniqrog'i, tibbiyot xodimlari bemorlarga ham qanday munosabat qilishmoqda va bemorlarni o'ziga ham hozir yuzlanamiz. Assalomu alaykum. O'zingizning fikringizni bildirib o'tsangiz, mana sizga shifokorlar
Qanday muomala qilishadi? Shifokorlar juda ham yaxshi qarashdi bo'ldi. Hammaligi ruhiyatingizni ko'tarishadi. Hammaligi mindan rahmat. Birinchidan faxrlandim O'zbekistonda shunaqa yaxshi nufuzli shifokorlarimiz borligidan. Biror narsa kerak bo'lsa, birorta joyingiz bezovta qilsa, chaqirgan zahotingiz yetib kelib yordam berishadimi yoki rad qilishadimi? Yo'q, yetib kelishadi. Mana shu shifokorlar o'sha vaqtingiz medbratlar ham ishini qilishdi, demak, men shifokorman, o'zining vazifasi bo'lmasa ham yordam ko'rsatishga, turishga, yotqizishga, mana shu boylashga, perevazga hamma shifokorlar o'zi qilishyapti. Juda ham hammasi yaxshi qarashyapti. Endi konstitutsiyamizga 40-moddaga kiritilayotgan o'zgartirishlarga ko'ra, qonunda belgilangan malakali bepul tibbiy xizmat haqidagi masala kiritilyaptiki, endi malakali tez tibbiy yordam, shuningdek qonunda belgilangan kvotadagi belgilangan demak tibbiy xizmatlar shaxslarga, fuqarolarimizga, insonlarga bepul ko'rsatilishi bosh qomusimizni mustahkamlab qo'yilmoqda. Buni ahamiyati shundaki, endilikda har bir fuqaro malakali tibbiy yordamni tez fursatlarda, shuningdek qonunda belgilangan tartibda bepul olishi kafolatlanishi belgilanmoqda. Masalan, mana martda oxiridan mazkur qonun amalda kuchga kirgandan keyin mazkur holatlar bo'yicha ayrim shaxslarni javobgarlikka tortish bu o'z-o'zidan nima fuqarolarimiz orasida tibbiy muassasa xodimiga, shifokorga qarshilik qilish mumkin emas ekan. Uni faoliyatiga ta'sir qilish mumkin emas ekan degan fikrni uyg'otadi. Birlamchi tibbiy xizmat, tez tibbiy xizmat va ixtisoslashtirilgan tibbiy xizmatni rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan yoki o'sha tibbiyot xodimlarini qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan islohotlarni bugungi kundagi o'zini samarasi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi kundagi mazkur kiritilgan o'zgartirish bevosita tibbiyot xodimlarini qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan desak, hech ham mubolag'a bo'lmaydi. Ko'rsatuvimizni huquqshunos javob beradi rukuni bilan davom etamiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali kelib tushgan onlayn savollardan biriga to'xtalib o'tamiz. Mehnat shartnomasi asosida ishlaydigan xodimga majburan ishdan bo'shash haqida ariza yozdirilsa, qanday chora ko'riladi? Avvalambor hurmatli ish beruvchilarga ham ta'kidlab o'tamiz, mana hurmatli xodimlar ham huquqlarini bilishlarini so'rab qolamiz. Ish beruvchi tomonidan xodimga majburan ariza yozdirish bu noto'g'ri. Mana Mehnat kodeksini 99-moddasi, mana xabarlaring bor 30-apreldan yangi Mehnat kodeksi kuchga kiradi. Yangi Mehnat kodeksini mana 160-moddasida ham mohiyat o'zgarmagan, ya'ni xodim ish beruvchini yozma ravishda ogohlantirib, o'z xohishiga ko'ra shartnomani bekor qilishga haqli. Ya'ni xodimga nisbatan turli tazyiq, bosim, qistovlar o'tkazish bu mumkin emas. Endi, xo'p, ish beruvchi majburlari nima bo'ladi huquqiy oqibat? Ertaga nizo bo'lsa, sud bo'ladigan bo'lsa, mehnat shartnomasini bekor qilishni qonuniyligini asoslab berish bu ish beruvchining majburiyati. Demak, ish beruvchi asoslab berish kerak. Haqiqatan buni men majburlamaganman, qistov o'tkazmaganman deb. Demak, asoslab bera olmasa, xodim ishga tiklanadi. Xodimga o'sha belgilangan tartibda majburiy prokuror uchun ma'naviy zarar advokat xarajatlari bular hammasi qoplab beriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 49-moddasiga ko'ra, mehnat va mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzganligi uchun mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravaridan 10 baravarigacha miqdorda jarima, ya'ni bu degani 3 million so'mgacha ish beruvchi jarimaga tortiladi. Endi agar bu xatti-harakat voyaga yetmagan shaxsga nisbatan sodir etilsa, unda jarimani miqdori yana oshadi. Ya'ni endi 10 baravardan 20 baravargacha, bu degani 6 million so'mgacha, demak, ish beruvchi jarima to'lashi mumkin. Endi agar ish beruvchi 1 yil ichida yana takroran mana shunday nojo'ya xatti-harakatni sodir qilsa, bu holatda endi jinoiy javobgarlik kelib chiqadi. Ya'ni jinoyat kodeksining 148-moddasiga ko'ra, bazaviy hisoblash miqdorini 25 baravarigacha miqdorda jarimaga tort. Yoki bo'lmasam, 3 yilgacha muayyan huquqdan mahrum qilish yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanadi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, jinoiy javobgarlikkacha jazo belgilangan ekan. Endi agar ish beruvchi homilador ayolni yoki 3 yoshga to'lmagan bolasi bor shaxsni bila turib g'ayriqonuniy ravishda ishdan bo'shatsa, unaqada avtomatik jinoiy javobgarlik. Ya'ni ma'muriy prejudisiya yo'q. Agar ish beruvchi tashabbusiga ko'ra shartnomani bekor qiladigan bo'lsa, qisqarishga tushdi, sizni kamida 2 oy oldin ogohlantiradi. Mana shu ogohlantirish muddatini taraflar kelishuviga ko'ra pullik kompensatsiya bilan almashtirishingiz mumkin. Endi mayli 2 oy o'tdi. Shartnoma bekor qilinyapti siz bilan. Qisqarishga tushganingiz munosabati bilan. Birinchi oy sizga ishdan bo'shatish nafaqasi to'la beriladi. O'rtacha oylik shaxsdan kam bo'lmagan miqdorda. Endi ish qidirib yuribsiz. Ikkinchi oy uchun ham o'rtacha oylik shaxs saqlanadi. Agar shartnoma bekor qilingan kundan boshlab 30 kalendar kun ichida mahalliy mehnat organidan ish qidirayotgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tsangiz, 3-oy uchun ham o'rtacha oylik shaxs saqlanamiz. Misol tasavvur qilaylik, o'rtacha oylik shaxs 4 million deylik, 12 million pul sizga kafolat degani.